Samarqand Superdagi va nihoyat yana bitta obyektimizni tugatdik. Videoni oxirigacha ko'rib, layk bosing. Man bo'lsa обзор ni birin-ketin sizga ko'rsatib o'taman. Sizga ham, Xudo xohlasa, shunaqa chiroyli remontlarni qilish nasib qilsin. Kirish входной eshigi. Kirgandan keyin спальня miz. Вообще lekin boshqachami? O'zlaringiz bitta ahamiyat bering. Gachlarga полный аварийный qilingan. Make-up zonasi, тумбочка lar крашеный bo'lyapti. Ортопедический, супер ортопедический matras. Mebellar до потолка qilingan, hammasi juda chiroyli. Zal qismi lekin o'zgacha dunyo. Ottocento песочный bilan kombinatsiya qilingan. Faqat песочный nimaga ishlatmaymiz? Chunki песочный agar ko'p ishlatsa, yurakni qisib qo'yadi. Shuning uchun kamroq joyga песочный ishlatib turib, гладкий ko'proq qismga ishlatamiz. Gashlar bo'lsa agar, полный pulsatorda uriladi. Televizor zonasiga o'zlaringiz 1 dan 10 gacha kommentariyada fikringizni yozib qoldirib, baholab ketasizlar. Санузел ni bitta ko'rsataman. Matli kafelga bunaqa lekin figura, adashmasam, bir yil oldin chiqargandik. Санузел o'zga dunyo, dush kabinasi. Qolgani ham o'zlaringiz baholab ketasizlar. Narxiga lekin arziydi. Реально aytaman. Bu mijozimizga hozirgi narxlarimizdan ko'ra kamida 5000 dollar arzonga tushgan bu remontlari. Mana bu yer bo'lsa agar, kichkinagina, lekin компактный детский спальня miz. Dars zonasi, kitoblar uchun joy. Подсветка lar tashlab o'tganmiz dars qilishlari uchun. Mana bu yerda daftar, kitoblari uchun qo'yishga, kiyimlari uchun. Farzandlari qiz bola, make-up zonasi. Yuqorida bo'lsa oynalari bilan. 1,5 talik bo'lsa agar, divanlari bilan. Вообще lekin boshqacha bo'lib. Pardalarga o'z ahamiyat berasiz. Mana bu yerda bo'lsa agar, полный emulsiyalar, моющий, juda ham sifatlisidan foydalanilgan. Tor koridorga yuragim qisiladi deganlarga xuddi mana shu ko'rib turgan joyingiz 90 santimetrga, bunaqasi 4,5 metr. 1, 2, 3, 4, 4,5 metr. Lekin kichik ko'rinmayapti, uzun ham ko'rinmayapti. Nimani hisobiga? To'g'ri rang tanlash olishni hisobiga. Agar shunaqangi xizmatlar kerak bo'lsa sizlarga ham, nomer telefon qoldiramiz. Xudo xohlasa, dizayn proyekt bo'ladimi, под ключ remontmi, noldan ko'tarishmi, hammasini chiroyli qilib topshiramiz. Кухня, o'zlaringiz bitta baho berasizlar. Juda chiroyli chiqqanmi, yo'qmi? Mana bu yerdagi подсветка li joylari o'zga dunyo. Texnikalarni hali uy egalari olmagan, shuning uchun joylarni qoldirib ketganmiz. O'rtadagi bu lyustralari, hammasi моющий emulsiya, juda ham chiroyli chiqqan. Под ключ shunaqangi xizmatlarimiz kerak bo'lsa agar, quyidagi raqamlarga telefon qiling. Pastda Telegram, Instagram, hamma veb saytlarimizni qoldirib ketganmiz. Obuna bo'lib qo'ying. Xudo xohlasa, sizni ham uyingizni chiroyli qilib shunaqangi topshirib beramiz. Home Expert bilan yanada yaxshiroq.